Assalomu alaykum, qadrli sport ishqibozlari. O'zbekiston 24 telekanalida studiyamiz mehmoni ko'rsatuvi. Bugun 1979-yilning aynan 11-avgustida aviahalokatga uchragan Paxtakor jamoasini ko'pchilik xotirlamoqda. Ushbu jamoa mamlakatimiz futbol tarixida o'ziga xos nom qozongan edi va o'tgan yillar davomida har yili aynan mana shu kunda mamlakatimiz futbol jamoatchiligi Paxtakor jamoasi a'zolarini xotirlashadi. Bugun ham biz ana shu an'anani davom ettiramiz va studiyamizga o'zbek futboli faxriysi, O'zbekiston futbol federatsiyasi faxriylar kengashi raisining o'rinbosari To'lagan Ulmasovich Isoqovni taklif qilganmiz. To'lagan aka, studiyamizga xush kelibsiz. Avvalambor mana shu Paxtakor 79 haqidagi xotiralaringiz biz uchun juda ham qiziq, chunki aynan mana shu jamoa tarkibida siz o'ynagansiz va juda ham bir baxtli tasodif deymizmi, siz aynan mana shu tufayli hayotda bugun biz bilan borsiz. Shu holatlar, shu kunni qanday eslaysiz? Rahmat, Norbekjon. Ming afsuslar bo'lsinki, mana 38 yil bo'ldi Paxtakor mudhish halokatga uchraganiga. Siz o'zingiz o'ylab ko'ringda, 38 yil oldin men qanaqa ahvolda bo'lganman. O'shanda 30 yoshga kirgan yigit edim. 30 yoshga kirgandim. O'sha o'tib ketgan yigitlarning ichida o'zi 3 kishi qotdi edik. 30 yoshga kirganlar. Men edim, Anatoliy Magilniy, undan keyin Vladimir Makarov edi. Makarov mash samolyotda bo'lgan. Ammo lekin men bilan Magilniy hamda Ahmad Ubaydulla bilan uchalamiz ham jarohat olganimiz sababi bilan shu samolyotga chiqmay qolganmiz. Nima deganda, jarohat tuzatayotgan paytimiz edi. Endi bu mudhish voqeani men oldin aytib o'tishim kerakki, 8-chi oxiri o'yinlari Paxtakor komandasini 8-chi chislada Toshkentda Zarya Lugansk degan komandasi bo'lardi, Ukrainaniki. O'shalar bilan o'ynab 3-1 hisobida yutishdi. Men o'shanda o'yindan keyin kirib tabriklab, qo'ltiq tayyorda, ertasiga men Moskvaga uchib ketishim kerak, jarohatimni yana bir marta ko'rsatishga. Ular bilan xayrlashdim, hammasini g'alaba bilan tabrikladim. Ular ham aytishdiki, To'lagan aka, tezroq safimizga qayting. Nima deganda, bu yil biz chempion bo'lmasak bo'lmaydi deb turchi, tilaklari shu edi yigitlarning. Bu endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Men 9-chi chislada Moskvaga uchib ketgan bo'lsam, 11-chi chislada hali yotganim ham yo'q balinsaga. Yotganim ham yo'q. Mudhish voqeani eshitib, men Toshkentga qaytib kelganman. Mana baribir 38 yil o'tgan bo'lsa ham, yuragimda o'sha g'am, alam nima deganda turadi. O'zingiz o'ylang, bir kunda 17 do'stingizni yo'qotib qo'ysangiz. O'shalar bilan yotganmiz, o'sha bilan turganmiz, o'shalar bilan mashg'ulotlarda qatnashganmiz, o'shalar bilan bordi keldilarimiz bordi, oila a'zolari bilan. Bir kunda yo'q bo'lganda 17 ta kishi, siz o'zingizni tasavvur qilib ko'ring, do'stlaringizni. O'shandan keyin ham komanda o'tib ketgandan keyin meni davlat rahbarlari necha marta so'rashdi, futbolga qaytib kelasan dedi. Hali o'ynasam bo'lardi 4-5 yil, lekin dadam rahmatli mani ahvolimni ko'rib, ikki marta ko'zimni yumsam har kun ko'zimga faqat shular ko'rinadi. O'sha biz yotib turadigan bazamizda Qibroyda trenirovkalarga borsam, yotdimi ko'zimga shu bolalar oldimga kelaveradi. O'shanda endi bilasizlar, yangi komanda tuzilgan edi. Men ular bilan bittasi bilan tanishmasman, hech qaysini bilmayman men. Ular chiqishganda aytardimki, qani mani bolalarim debchi. Endi mani ahvolimni o'sha o'zim tushunganman. O'shanda dadam aytgan, qo'rqqanlar mendan. 2-3 marta suiqasdan qilmoqchi bo'ldim o'zimga. Nima deganda, o'z jonimga. Nima deganda, qanaqasiga, ular o'tib ketdi-yu men beti yuribman deb. Shuni yapsin, bu ham endi bu Alloh taqdiri ekan. Mana shu kunlargacha yetib keldik. Ammo lekin qayg'u alam haligacha meni shu yuragimda, bu do'stlarimda. Nima deganda, u o'sha tasavvur ham qila olmaysizlar. 79-yi yilda bu faqat futbol ishqibozlari emas, O'zbekiston xalqiga bo'lgan og'ir qayg'u. Men esimda bor, ertalab mana shu xalqaro aeroportda miting o'tkazilishi mashlarni oxirgi joylariga kuzatayotganimizda men chiqib aytganman. Menga so'z berishganda men aytganmanki,
bu kemanda endi 50 yildan keyin ham o'ziga kelam etdi turib. Nima deganda-chi? Mana hozirgi kunga kelganda ham men bilib turibman. Nima deganda aytamizki, futbolist har kun tug'ilavermaydi. 100 yilda, 50 yilda bir marta keladi. Yaxshi futbolistlar. Men aytaman, futbolist juda ko'p, ammo yaxshilari juda ham kamdan-kam keladi. Mana mashinalarning ichida o'ynagan o'sha bolalarni aytamiz o'tib ketganlarni. O'sha Fyodorov yoki Annosi hammasi terma jamoada o'ynardi. Ana mana shu futbolchilarni birma-bir eslashni men ham hozir aytib o'tmoqchi edim. Ba'zi futbolchilarimiz hattoki bir marta ham asosiy tarkibga maydonga tushmagan, masalan Sirojiddin Bozorov yoki bo'lmasa o'sha o'rinbosarlar tarkibining o'yinchisi bo'lgan. Ana mana shu holat yuzasidan keyin tekshirishlar, qandaydir paxtakor halokatining sabablarini o'rganishga bo'lgan qiziqish sizda bo'lgandir. Umuman qanday xulosalar bo'ldi? Siz o'zingiz o'ylab ko'ring, mana shu voqeadan keyinchi qanaqa tekshirish, har xil narsalar bor. Nima deganda xalqchi, mana o'zingiz o'ylab ko'ringlar-da. 38 yil o'tibdi-ki, haligachamchi shuni ochishmagan. Nima bo'lgan? To'g'ri ochiq o'yinda hech kim gapirmaydi. O'sha papka bekilgan, bekilgancha qolib ketdi. Ammo lekincha buni haqiqati bizadan keyinmi? Mursiyani 50 yildan keyin ochishar, ammo lekin men haligacha bilmayman. Mana shu marhum futbolchilarni eslaganda ko'pchilik katta yoshli futbol vakillari agar ular hayot bo'lganda bugun futbolimizning darajasi hozirgidan ancha yuqori bo'lardi degan fikrlarni bildiradi. Bunga nima sabab deb so'ralganimizda esa ularning ko'pchiligi ularning saviyasi, ya'ni futbolchilik darajasi juda yuqori bo'lganini aytib o'tishadi. Siz birga o'ynagansiz ular bilan, hozir aytib o'tdingiz. Terma jamoa a'zolari ekanligini aytib o'tdingiz. Darhaqiqat men ham bu borada ko'p izlanishlarni amalga oshirganman, o'sha Vladimir Fyodorov o'sha olimpiada sovrindori bo'lganda. Mana shu fikrga qanday qaraysiz? Ular bugun hayot bo'lganida futbolimizda juda zabardast murabbiylar bo'lib yetishgan bo'larmidi? Albatta. Nega deganda juda ham katta uzilish bo'lib qoldi futbolda. Nima deganda o'sha yigitlarcha eng noqiron yoshlik paytida ketishdi. 24-25 yosh edi. Sirojiddin Bozorov 18 yoshga kirgan edi. Hali o'yin ham o'ynamagan. O'sha ko'z oldimda turadi shu bola, lekin kuchli, yaxshi yarim himoyachi edi. Nima deganda Shuhrat Eshbo'tayev aytmaysizmi, Navoiyda yoki Vladimir Sobirov Buxorodan, hammasi o'zimiz yigitlar, o'sib chiqqan yigitlar edi. Olim Ashirov Altadeldan chiqdi deymiz. Hozir Do'stlik rayoni deymiz. Bular kim edi? O'zimizning maktablardan chiqqan. Yana men bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, o'zingiz xulosa qilib chiqarishingiz mumkin. Bitta so'z menimcha qulog'imda haligacha qolgan. 79-yilda o'sha bizani kamandamizdan bitta Vladimir Fyodorov terma jamoada o'ynardi. Qolgan 10 ta o'yinchi Ukrainani Kiyev Dinamo kamandasining o'yinchilari edi. O'shanda Vladimir Fyodorov Labanovskiy trener bo'lgan Kiyevga chaqirardi. Kelardi, endi men qariyaman, to'g'ris kapitanman, sardorman. Men bilan bitta nomerda turadi, u terma jamoasi uchun bizga endi ikkalamizga lyuks xona berilardi. Hozir endi unaqa narsalar yo'q, hamma yo'q lyuks xonalar bo'lib ketgan. Ikkala o'shanda kelganda men aytardim. Valoja bizni paxtakor komandasini faqat chet elga chiqarganda yoki Osiyoga chiqaradi yoki Afrikaga yuboradi. Asa mana shu terma jamoa bilan butun Yevropani aylanib chiqding, Amerikalarni aylanding. Sen chaqirishyapti Kiyev Dinamo komandasiga. Yevropa bilan o'ynaysan desam, o'shanda bitta o'rus bolani gapichi haligacha yuragimda qolgani bilasizlarmi nima degan? Aytganki, men kimman? Men Fyodorov bo'lishim uchun meni o'zbek xalqi Fyodorov qildi degan. Men o'zi bitta to'ytepadan chiqqan bola bo'lsam. To'lagan aka mana shu paxtakor komandasini chempion qilmagan uchun mana shu yerda o'ynaymiz degan. Bu chi fidokorligi, o'sha klubgacha berilganligi, o'sha davlatga, o'sha o'stirganiga nima deganda rus bo'lgan taqdirda ham shu so'zlarni aytgan. Shu yerda farzandi. Farzandi aytganki, qanaqasiga men ketaman, O'zbekistonni tashlab, O'zbekistonni chempion qilamiz deb ta'kidlab ketgan so'zlari haligacha ham qulog'imda turadi.
Hazır ben bunu bekar aytganım yok. Nime degende ki saviyasını aytganımızda aldıngı paxtakor oynagan kemanda da bu Euro Asiya chempionatiydi. Onda Rossiya qatnashardi, Ukraina qatnashardi, Kafkaz kemandalar qatnashardi. O'sha Yerevan, Tbilisi, Azerbayjonniki neftchisi, Ukrainadan 4-5 ta kemanda, Dinamiki, Shakhtyor Donetsk, bana ko'rasizda hammasi Yevropalarda o'ynashadi. Rossiyadan Spartak Moskva, CSKA Moskva. Endi o'shalarni o'zingiz o'ylaydi, o'sha kemandalarni yutish kerakmidi? Yaxshi o'yinlarni olish uchun. Ha o'shaning uchun chi hozir solishtirganda men bitta narsani aytaman. Bir boy qachon ko'rib qolsa mani yo ochdami yoki to'ydami to'laganiga erta tug'ilib qolgan ekansiz. Agarda hozir tug'ilganingizda bilasizmi narxingiz necha pul turardi deydi. Har doim. Ha necha pul turardi desam-chi kamida 60 million yevro turardi deydi. O'sha o'tib ketgan bolalarchi yaqinda Amerikadan kelib, mana shu bitta karislarni ustidan intervyu olishdi. Mikhail Antorsda. Men aytdim, agar Mikhail Antri bo'lganda-chi, eng kamida-chi 80 million, 70 million yevro turadi o'sha o'yinchilar. Shunaqa o'yinchilar o'ynagan. O'sha bilan-chi hozirgi futbolimizni o'zingiz solishtirsangiz-chi, sizga mubolag'a bo'lmasa kerak. Albatta, To'lagan aka ajoyib xotiralarni aytib o'tyapsiz. Bu orada biz jamoaning o'sha paytda murabbiylar shtabi ma'muriyatiga ham murojaat qilsak bo'ladi. O'sha Idgay Tazidinov murabbiy bo'lib safarga olib ketgan. O'sha kunlarda bosh murabbiy nega jamoa bilan birga bo'lmagan? Alek Bazilevich bosh murabbiy bo'lgan. Alek Bazilevich ayoli meni eshitishimga qaraganda, men o'zim bo'lmaganman, buni orqasidan gapiraman. Sochida dam olayotgan bo'lgan. Komanda bilan Idgay Barish tazdinib ketgan. Nimani xohlasangiz, xohlamasangiz, trener uchish kerak komanda bilan. Endichi u xotinini oldiga uchib ketgan ekan, u yerdan Minskga yetib boraman degan ekan. Shu sabab u ham qolib ketgan. Bu endi taqdir desak-chi, hech nima bo'lmaydi. Taqdir bu. Agarda ketishi ham mumkin. Men o'zim ham agarda jarohat olmaganda men ham bo'lishim kerak edi o'shalar bilan. Bu taqdir. Pechenaga yozilgani shu ekan deydi. To'g'risida bu yerdachi anaqa hali boshida gapirib o'tdim-ku qanaqa og'ir bo'lganini. Siz o'ylaysizki, mana o'zingiz bilan ham ko'p uchrashdik. Navoiy shahrlariga ham bordik. Mana o'shalarning ota-onalari ham o'tib ketdi hammasi. O'shalar opalari bo'lsa ham men borib uchrashaman, ko'rishaman, to'g'rimi? Nima degandachi, mana hozircha o'sha yigitlarni Mikhail Anni o'g'li o'sha tug'ilgan ko'rmagan mashhur. Hozir Paxtakor komandasida yoshlar ichida trener bo'lib ishlayapti. U ham 38 ga kirdi, 39 ga ketyapti. Tushunyapsan, bular ota-onalari ham hammasi o'tib ketdi. Hozir aytamizki, ko'plari Rossiyaga ketyapti. Endi hozir qolganlardan hech kim yo'q, unda o'ylab qarasan. Faqat shu Idgay Barish ayollari Alla Sergeyevna kelib turadi. Lekin shu futbol faxriylarimiz hammamiz qachon 11 avgust bo'ldimi? 1 Paxtakor stadionida soat 9 da uchrashib, bu yerda gullarni qo'yib, so'zlarni aytib, o'sha mutqish voqealarini, undan keyin Botkina qabristoniga borib, u yerda ham shu o'zimizni faqat bizani oxirida qolganlar nima? Biz uchun ham qarz, ham farz eslash bilan. To'laying aka, hozir ana mana shu mavzuda savol bermoqchi edim. Ularni xotirasini abadiylashtirish, ularni qilgan ishlarini bugungi yosh avlodga, kelajak avlodga ko'rsatish uchun ham albatta siz Narimon Jalol boshchiligida o'sha faxriylar kengashi tomonidan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Mana shular haqida ham bir muxlislarimizga ma'lumot berib o'tsangiz. Men bilsanglar kerak, nafaqat Paxtakor 79 xotira turnirlarini o'tkazamiz. Ammo lekin mana shu o'zbek futboliga xizmat qilgan har bir futbolchi o'tib ketganlarnichi mana shu bugunga kelib 29 ta inson nomiga turnir o'tkazamiz. Buchi kichkina gap emas. O'sha Krasnitskiy deymizmi, Stadnik deymizmi, Hamid Rahmatullayev deymiz, Bahodir Ibrahimov deymiz yoki Bektashev yoki Datsenka deymizmi? O'tib ketganlar, ularchi millatiga qarash yo'q bu yerda. Mana yaqinda Malinovskiy, Motorinlarni oldin o'tib ketgan insonlar bor. Bularni hozir yosh avlodga yetkazib, mana shunaqa futbolchilar birinchi o'zbek futbolinchi g'ishlarini tergan insonlar debdir. Mana kechiga bu siz bo'lmadingiz, Paxtakor 79 xotirasiga
bag'ishlangan turnir yopilishi bo'ldi. O'sha rasmlarni qo'yib qo'yishdi. Hozir yangi Paxtakor rahbarlari kelib ko'rishib turibdi. O'sha yerda stadionning rasmi bordi. 60 ming odam kirib turibdi. Haliga endi bular yangi bu rahbarlar. Aytadiki, shuncha odam kirarmidi o'sha paytda deyapti. Tushunyapsizmi? Shuncha odam kirarmidi futbol o'yiniga deydi. Ha, futbol o'yini bo'lganda bayram bo'lardi bu O'zbekiston uchun. Butun viloyatlardan kelishardi. Butun viloyatlardan. Meni bir xilda aytishadiki, maqtayapti yoki o'zini deydi-yu. Ha, men shu yoshga kirganimizda ham haligacha tanishadi bizani. Qatki boringlik. Siz buni meni o'zingiz ichingizda bo'lsa kerak, 12 yildachi Xorazmga bordik, Qoraqalpog'istonga bordik. O'sha yerda haligacha tanishgandan keyincha aytasizki, bekorga yashamagan ekanman. Bekorgacha o'zimni nomimni qoldirmagan ekanman. Men o'tib ketgandan keyin meni ham eslaydigan odamlar bor ekan deb o'ylaymiz. A, men bularga qilayotgan ishimiz biz. Bizaga ham qarz yana bir marta aytaman, ham farz. Bularni eslab, mana shu yosh bolalarga yetkizib, bugungi o'sayotgan avlodlarga bizadagi shular qoladi, kim qoladi? Bular ham bizani eslab yurarkanmi deb turib o'ylaymiz. Yana mana shu mavzuni davom ettirgan holda oldinda mana jahon chempionatining saralash o'yinlari turibdi. Juda ham muhim o'yinlar O'zbekiston milliy terma jamoasi uchun Xitoy va Janubiy Koreya terma jamoalariga qarshi 31 avgust va 5 sentyabr kungi o'yinlar. Mana shu o'yinlar oldidan ham terma jamoa futbolchilari bilan uchrashib, ularga ham mana shu o'tganlarni eslatib, qandaydir ularning qalbida o'sha vatan tuyg'usini yana ham bir jo'sh urdirish maqsadida bir uchrashuvlar tashkil qilish rejada bormi? Umuman faxriylarimiz albatta ularga qandaydir nasihatlar qilish kerak, ularni to'g'ri yo'lga solish kerak. Mana shu yoshlarning ichida bo'ladimi, o'smirlar ichida bo'ladimi, olimpiya terma jamoasimi, milliy terma jamoamimi? Har doim chaqirishadi, boramiz, o'shalar bilan suhbat quramiz. Biz aytamiz, iltimos sizlardan yigitlar, orqangizda 32 million aholi turibdi. O'shani o'ylanglar. Bugun hech nima narsani o'ylamanglar. Faqat sizlardan bitta narsa talab qilinadiki, shu futbol ishqozlarini, shu O'zbekiston xalqini nomini oqlab kelsanglar, uncha katta narsa bo'ladi deb turib. Nega degandachi, men aytishim mumkin, men bugun Olimpiada o'yinlarini ko'rdinglar oxiriga. Men o'zim futbolist bo'lsam ham qanaqa quvondim. Boksyorlarimiz nima qildi? Tosh ko'taradiganlarimiz bor ekan, kurashchilarimiz bor ekan. Ammo lekin futbolistlar qarzdor. O'zbekiston futboli qarzdor. Xo'p, jahon chempionatiga chiqishgacha bor kuchini tashlab, oxirgi shu ikkita o'yinda qo'lidan kelsa ham, kelmasa ham bizada o'zbek futbol tilida gapiradigan o'ligini tashlab o'ynash kerak. O'ligini tashlab, mana shu ikkita o'yin hech qiyin emas bu. Yutsa bo'ladi, ikkalovini ham yutsa bo'ladi. Faqat tilagimiz shu. To'lang aka, studiyamizga tashrif buyurib, ajoyib fikrlaringizni bildirganingiz uchun sizga tashakkur. O'tganlarni ruhi shod bo'lsin deymiz va aynan mana shu jarayonda biz sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Oldinda futbolchilarimizga omad tilab qolamiz.